بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول أخرج جانلي ملاقات مزدا مناسبة بلان يعني مناسبة مزنين مناسبة بلان جانلي ملاقات قل جندك وجانلي ملاقات بعض فكر لارجع وزمزد شخصي يركن مناسبة مزنا بلدر جندك odatda gidik qabul qilish ixtiyori har kimni o'zini ixtiyorida. Hech kimni biz shaxsiy fikrlarimizga, tushunchalarimizga majburlamaymiz. Lekin munosabat bildirishlikda erkin, hur fikr insoni ekanligimizni ta'kidlash ma'nosida doim munosabatimizni bildirib kelyapmiz. Har doim mavzularga o'zimizni shaxsiy tushunchalarimizni aytib kelyapmiz. O'sha munosabatlarimiz biroz chala qolgan edi. Orada yana ba'zi mavzular chiqyapti. Avvalo bu mavzular to'g'risida biz Qur'oni Karim, hadisi shariflar, ummat, salaf ummatning fikri, tushunchasi, dunyoqarashlarini mezon qilib olmas ekanmiz. Bildirilgan munosabatlar, birlashish haqidagi da'vat chaqiriqlar o'z ijobiy natijasini bermaydi. Biz har qanday vaziyatda shar'iy nuqtai nazarni, shar'iy shariat maqsadlarini birinchi tushunib olishimiz kerak va shu asosga o'zimizning tushunchalarimizni qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa, hammaning o'zini shaxsiy fikri bor, hammaning o'zini shaxsiy tushunchasi bor. Ba'zilar shaxsiy tushuncha, shaxsiy fikrlarga xolis yondashsa, ba'zilar maqsadli yondashadi. Kimga nisbatan, nimagadir nisbatan o'z maqsadini ifoda qilishlikka harakat qiladi. Bu maqsadlarni javobgari har bir shaxsning o'zi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda butun islom ummatini birodar degan. Innamal mu'minuna ikhwatun degan. Fa aslihu bayna ahawaykum. Birodar, mu'minlar o'zaro birodardirlar. Birodarlarni, birodaringlarning oralarini isloh qilinglar degan. Isloh ma'nosi mu'minlar qilgan amallari bilan kufrga tushmasliklariga dalolat qiladi shu oyat va yuqoridagi shu oyatlari. Va in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu baynahuma. Agar ikki toifa mo'minlardan bo'lgan ikki toifa o'zaro bir-birlari bilan urushsalar, qital bo'ldi. Ya'ni jang, o'zaro bir-birlarini o'ldirish ma'nosidagi, qatl ma'nosidagi ishga kirishsalar, fa aslihu baynakum deyapti. Alloh taolo ularni mo'min deb atayapti va ularni isloh qilishlikka buyuryapti. Endi mo'minlar orasidagi bunga o'xshagan qital, ya'ni urush mavzulari haqida Qur'oni Karim nozil bo'layotgan paytdagi hodisalarga tegishli oyatlar nozil bo'layapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan keyin islom ma'nosidagi tarixda musulmonlar orasida o'zaro janjallar, fitnalar, fasodlar chiqyapti. Ya'ni Hazrati Ali davrlari, Hazrati Usmon davrlari radhiyallohu anhum ajma'in. Mu'minlar, musulmonlar o'zlarining ijtihodlari bilan, shaxsiy ilmiy dunyo qarashlari bilan ixtilof qilishyapti. Siffin jangi bo'lyapti, jamal janglari bo'lyapti, bir-birlari bilan urushyapti. Mana shu vaziyatlarda musulmonlar birlashish kerak degan da'vatni eng ko'p gapirgan, birlashishlikka chaqiriq shiorini bo'yniga osib olgan, biz birlashishimiz kerak degan tushunchalarni ilk o'rtaga qo'yib birlashish tarafdori ekanligini ko'rsatishga uringan toifalar asosan
haqqa qarshi bo'lgan toifalar bo'lgan. Bu degani haqning tarafdorlari birlashaylik demaganmi degan gapni o'rtaga keltirib chiqarmaydi. Haq tarafdorlari har doim haqning atrofida birlashib kelishgan. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning atrofida yig'ilgan sahobalar, Hazrati Muaviya radhiyallohu anhu ning atrofidagi sahobalar, Amr ibn As radhiyallohu anhu, Usmon radhiyallohu anhu va mutlaq sahobalar haqning atrofida yig'ilish ma'nosidagi tushunchalarga labbay deb javob berishgan. Lekin haqqa ergashmaslik bahonasida bu haq bizga haq deb hisob qilmaymiz, haqiqiy haq biz ergashgan tomon degan toifalar birlashishlik degan tushunchada o'zlarining botil toifalarining atrofida birlashishlikni maqsad qilishgan edi. Ularning birlashish kalimasidan ko'zlagan maqsad sizlar hamma musulmonlar tomonidan tan olinayotgan odamsizlar. Sizlarga emas, bizga ergashish kerak. Bizni hech kim tan olmayapti. Biz ko'zdan pastda qolib ketib qolyapmiz degan shaxsiy alamlarini zohirda olishlik uchun birlashish da'vosini ko'targandilar. Mana shu psixologiya, shu ruhiy holat insoniyat tarixidan to bugunga qadar o'zgarmagan holat. Alloh subhanahu va taolo mana shu holatning misollaridan bittasini Qur'oni Karimda o'tgan ummatlar misolida zikr qilgan. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تاتينا ايه كذلك قال الذين من قبلهم تشابهت قلوبهم قد بينا الايات لقوم يوقنون bilmaydiganlar ya'ni haqning asli nima ekanligini bilmaydiganlar aytadilarki ya'ni iymon keltirmaslik uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga iymon keltirmasliklari uchun Alloh bizga kelib gapirish kerak iymon keltirishimiz uchun. Agar bizni oldimizga Alloh o'zi kelib mana men Allohman bu payg'ambarni sizlarga yubordim demagunga qadar iymon keltirmaymiz degan bahonani qilishyapti. او تاتينا ايه yoki ochiq oydin bizga mo'jiza ko'rsatishing kerak, oyat mo'jiza keltirishing kerak, shunda iymon keltiramiz deyishdi. Bu oyatni tafsirida Imom Tabariy 3 xil fikrni aytgan ekanlar. 3 xil fikrga ham tegishli, ya'ni 3 xil fikr mufassirlardan hadis, ya'ni tafsir ulamolaridan kelgan. Ba'zi ulamolar laula yuk va qala alladina la ya'lamuna bilmaydigan odamlar shunday deyishadi degan gapdagi odam kim deganda ba'zilar nasroniylar degan, ba'zilar yahudiylar degan, ba'zilar mushriku arab deyishgan, arab mushriklari. Lekin asah qavul debdilar Imom Tabariy, asah qavul nasroniylar. Chunki nasroniylar Alloh bizga o'zi kelib gapirgan, Iso Alloh deyishgan. Senga iymon keltirishim uchun senga ham Alloh kelish kerak, unga keyin iymon keltirishimiz kerak degan. Demak, oldingi qavmlardagi adashishlik bilan va Muhammad alayhi salatu vasallamning zamonlaridagi adashishlik va bugungi zamonamizga qadar insoniyat qiyomatga qadar adashishlik ma'nosida adashganlarning qalblari bir xil bo'ladi. Tashabahat qulubuhum. Qalblari bir xil ularda. Qalblaridagi maraz bor. Ularda haq qayerda bo'lsa ergashaman degan tushuncha bo'lmaydi. Ular qalblaridagi marazlarini, qalblaridagi o'zaro bir-birlariga o'xshash shibihni turtkisidan, shuni bahonasidan haqqa qarshi chiqishadi. Birlashishimiz kerak degan tushuncha haqidagi munosabatni bildiryapmiz. Birlashish qanday asosda bo'ladi? Kimga birlashamiz? Kimga ergashamiz? Qanday qilib birlashamiz? Mana bu tushunchalarni ilmiy asosda o'rtaga qo'yishimiz kerak. Misol tariqasida biz Facebook ijtimoiy tarmoqida bo'layotgan, sanmanga borayotgan, bir-birini haqorat qilayotgan odamlarni 100% deb oladigan bo'lsak, shundan
haqoratga, fisqi fasodga, adovat, dushmanchilik, musulmonlarning o'rtasini urushtirishga urinayotganlarning 90% troll profillar, kimligi ma'lum emas odamlar. Kimligi ma'lum bo'lib qolganda ham yuzi qizarmasdan bu ishidan faxrlanib yurgan odamlar. Va bu 90% ummat qabul qilmagan, ummat uchun ikki chiziq manfaatli bir narsa taqdim qilmagan odamlar. Lekin Facebook ijtimoiy tarmog'ida o'zi uchun shaxsiyat yasab olib, o'ziga bir nom qo'yib olib, Abdurohim Shoshi, eski nomi Abdurahmon ibn Muljim. Bu Abdurohim Shoshining eski qadimgi nomi bor. Abdurahmon ibn Muljim bu asli. Biror insoniyatga musulmon jihatiga yaxshiligi yo'q. Doim kir qidirgan, tirnoq ostidan kir qidirgan, uni o'poq degan, bunisini so'poq degan, ya'ni ersiz qop ketgan qari qizni misolidagi odam shu. Abdurohim Shoshi. O'shanga birlashishimiz kerakmi? Mana ular aytayaptiki, birlashishlikni o'rtasini buzyapti, mana Abror Muxtor o'rtani buzyapti, unisi o'rtani buzyapti, gap tarqatyapti-yu. Xo'p. Qana qilib o'rtani buzyapmiz? Biz o'zi jamoa, musulmon jamoasi, ahli sunna val jamoani Facebook ijtimoiy tarmog'ida ham o'z ishini, faoliyatini bilib qilib yurgan odamlarmiz biz. Biz islomga tashlanmaguncha, islomni haqorat qilmaguncha dahriylarga ham indamagan edik. Dahriylar bilan necha yil, 1-2 yil, 3 yil ilmiy bahs munozaralarini qildik. Va alhamdulillahi robbil alamin, dahriylar bilan bo'lgan munozara muzokaralarda bu dahriy toifaning ichidan men o'zim bilganim 10 ga yaqin odam islomni to'g'ri qabul qildi. Hatto o'sha 5-6 ga yaqini namoz, ibodat, riyozat, shar'iy majburiyatlarni amalini qilib yuribdi. Ya'ni sizdan mendan ibodati yaxshi bo'ldi. IŞİD toifasi chiqqandan boshlab bu hozirgi kunga kelgunga qadar qarshi turdik bularga. IŞİD toifasiga musulmon jamoasiga faqat va faqat zarar berib, faqat va faqat musulmonlarni so'yayotgan bu jamoaga raddiya berib keldik. Islom ummatining ichida ajrab chiqib olib, 4-5 ta toifa bo'lib olib, musulmonlarni voqealikda, real hayotda bo'lmagan mavzular bilan boshlarini aylantirib, zindonlarga borib mahbus bo'lishligiga, mazlum bo'lishligiga bahona topib berayotgan Hizb ut-Tahrir jamoalariga qo'ldan kelgancha raddiyalar berdik. Sunnat inkorchilarini enasini Uchqo'rg'ondan ko'rsatib qo'ydik. Qo'pol qilib aytgandi. Bizni ko'rsa tizzasi qaltiraydigan bo'lib qoldi. Kuchi yetmaganligi uchun 5 so'm pul buyurtma bersangiz, xohlagan ashulangizni aytib beradigan otarchilarni buyurtma qilib bizga qarshi qo'yishyapti. Ular kim ular? Ilmiy maydon, ilmiy bahs maydonida sariq chaqaga arzimaydigan odamlar. Ya'ni bularga biz raddiyalarni berdik. Kerak bo'lsa jonli muloqotda, kerak bo'lsa maqolalar yozib, ularga raddiyalarni berib kelyapmiz. Xo'p, kimga birlashishimiz kerak? Kamoliddin yo'ldosh atrofiga birlashishimiz kerakmi? Dilnurga ergashishimiz kerakmi biz? Ummat o'laroq o'shanga birlashishimiz kerakmi? Ya'ni birlashish ma'nosida jamoatlarni parchalayapti Abror Muxtor Ali deganlarga men bir javob ma'nosida aytayapman. Men shaxsiyat sifatida o'zimni qandaydir e'tiborli, mansiz hech narsa bo'lmaydi degan da'vodan million chaqirim uzoqman. Men borimda ham, men yo'g'imda ham islom Allohning dini, Alloh islomini g'alaba qozontiradi. Bu hech shubhasiz. Lekin men olib borayotgan faoliyatda, islom ummatini parchalashmas, islom ummatining ichiga kirishga harakat qilib, islom ummatining obro'si, sha'ni, shavkatini shubha ostiga solish uchun harakat qilayotgan toifalarga raddiya berib kelishimiz jamoatni parchalash hisoblanmaydi. Jamoatni parchalash aqidaga, maslakka, tariqatga, islom tariqatiga,
yangi toifaning, yangi tushunchaning olib kirishga urinayotganlar islomni parchalashga harakat qilayotganlar. Bu bir toifalari. Biz O'zbekiston mamlakatida yashayapmiz. Bu O'zbekistondan chiqib ketgan, qandaydir bir muammosi bilan chiqib ketgan yoki qandaydir vazifa bilan chiqib ketgan, qandaydir sabab bilan chiqib ketgan odamlarga har doim xayrixoh duoda, mazlum bo'lsa duoda, musofirchilikda Alloh ularni himoya qilsin deb kelgan odammiz. Lekin bizga o'zining mazlum bahonasi bilan o'zining shaxsiyatiga alohida bitta profil yasab olib, bizga qarshi sallar saroy millasisan deb haqorat qilgan, hatto bizlarni, onamizni, bizning nasabimizni haqorat qilgan Mirrahmatga o'xshaganlarga yetarli javobni qaytarib kelyapmiz. Ular nima qilyapti? Ular haqorat qilgan gapiga sen nimaga bizni haqorat qilyapsan? Sen shu haqorat qilgan odammisan o'zing? Desak, mana meni haqorat qildi, onamni so'kdi, undoq bundoq qildi deb bizni gapimiz tarqatishyapti. Nimaga? Tashabahat qulubuhum. Bular zalolat maydonida bir xil qalb egalari. Bir xil qalb egalari. Bu islom ummatiga qarshi chiqqan toifalarning qalblari qanday g'araz marazga to'lgan bo'lsa, islom toifalarining ichida, musulmon jamoalarining ichida islomga qarshi chiqqan, islom peshvolariga qarshi chiqqan, ulamolarni haqorat qilgan, amirlarni haqorat qilgan odamlarning ham qalblaridagi maraz aynan Abdurahim Shoshiyning qilayotgan faoliyati Abdurahmon ibn Muljimning faoliyati bilan ayni bir xil. Avval o'sha munosabatda Fazliddin Parpiyevni gapirdim, imom Omina masjidining imomi. Gapirganda madaniy saviyadan tushmadim, men o'zim tomondan qaraganimda madaniy saviyani aynan o'zida gapirdim. Va Nurulloh Muhammad Raufxon domlamizni gapirdim, qilayotgan faoliyatiga shaxsiy tushunchamni va qilayotgan faoliyati siyosiy faoliyat ekanligini, islom nuqtai nazaridan, musulmonlarning shar'iy maqsadlarining nuqtai nazaridan foydali, manfaatli ish emasligini men o'zimdagi tushuncha, o'zimdagi bilim, o'zimdagi mezon bilan aytdim. Qanday bo'lyapti? Qabul qilishlik ma'nosida ziyoli insonlar to'g'ri qabul qilishyapti, lekin o'sha yuqorida aytganim 90%lik troll profillar. Bu Qo'qondagi Erkinni 20 ga yaqin profili, oynakchi nomini qo'yib olgan bitta og'zidan axlat chiqaradigan jamoa, bu Umma Abdulaziz nomi bilan qizini shaxsan sotib kun ko'radigan, erini turg'izib o'tkazadigan Ulug'bek degan eri bor shu Umma Abdulazizni. Menga telefon qildiryapti bir kun. Ulug'bek telefon qilyapti, gaplashyapman. Haligi orqasida suplyor turgandek gapiryapti menga. Nima deyay, nima deyay deb gapiryapti. Xotin u yoqdan buyruq qilib turibdi, undoq deysan, mundoq deysan, menga gapirtiryapti. Er shu darajada. U Umma Abdulaziz Facebook'ga kirib olib, Rahimturdini Rahimjon deyapti. Bir odam meni Abrorjon desa, buni pampers deyishyapti bular. Bu begona xotin, begona erkakni Rahimjon, yana nima deydi? Ertug'ruldagi Turgut obrazi Rahimturdiymish. Rahimturdi Ertug'rul kinosidagi Turgut obraziymish. Turg'ut hech bir jang jadalga, bir muammo problemaga kirib qolsa onasini yetalab yurmaydi Turg'ut. Turg'ut onasini yetalab yurmaydi, u qanaqa rahimga o'xshashi mumkin u? Mana shular, shu toifalar
meni Fazliddin Parpiyev haqidagi aytgan gapimni Fazliddinni chaynadi, Fazliddinni undoq dedi, Fazliddinni haqorat qildi deyishyapti. Men haqorat qilganim yo'q. Fazliddin Parpiyevning qilgan faoliyati noto'g'ri dedim. Shaxsiy tanqid qilishga haqqim bormi meni ham? Yoki faqat boshqa tomon tanqid qiladi, biz tanqid qilsak mumkin bo'lmaydimi? Bunaqa emas. Fazliddin Parpiyev 5000 ta imomni obro'sizlantirish faoliyatiga qo'l urdi. Qilgan ishidan musulmon ummatiga manfaat kelganligi yo'q. Mavjud muammoning yechimi chiqqani yo'q. Qaytanga imomlar to'g'risida imomlarga nisbatan o'sha Mirrahmatga o'xshagan, o'sha muxolifatda harakat qilib islom ummatini parchalash uchun peshvolarni obro'sizlantirish uchun harakat qilayotgan Abdurahmon ibn Muljimlarni bozoriga katta bitta matoh olib kelib berdi. Mana bemalol chaynab yuringlar. Mana sizlarga shu ishni qilib berdim degandek bo'ldi. Yoki muammo yechildimi? Yechilgani yo'q-ku. Yechilmadi-ku. Yechilmasa gapirmaslik kerakmi degan gapni gapirmayapman. Shar'iy nuqtai nazar, shar'iy qonun qoidalarida ad-dararu la yuzalu bimithlihi deydi. Men aytayotgan gapimda asos bilan, ya'ni dalil bilan gapiryapman gapimni. Saviyasizlikka tushayotganim yo'q. Ad-dararu la yuzalu bimithlihi, zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketqazilmaydi. Ketqazilmaydi. Bir zarar bo'lib turibdi, islom ummatiga zarar keltirib turibdi. O'sha zararni ketqazishlik uchun bir faoliyatga kirishmoqchi bo'lsangiz, 100% zararni ketqazib, o'rniga manfaat keltira olishingiz kerak. Siz zararni ketqazsangiz, o'rniga yana bitta shunga o'xshagan boshqa zarar keladigan bo'lsa, unga tegmang deydi ulamolar. Bu qoida bu. Nurulloh Muhammad Rauxxon domlamizni bu kunlar kitobi shar'iy nuqtai nazardan bugungi kunning shariat asosi mezoni manbasi emas. Kitobni o'qib chiqqanman, kitobni ichida ziyoli insonga yarashmaydigan gaplar ham bor. Shaxslarga qaratilgan haqoratlar ham bor. Yana shu joyda bir narsa aytay. Men bu fikrlarni shaxsiy ilmiy faoliyatim asoslab bera oladigan o'zim shu ma'noga aqliy, ongli ravishda asoslab bera oladigan mavzuda gapiryapman va bu gaplarimga hamma ergashishi shart deyotganim yo'q. Majbur emas hech kim menga ergashishga. Ilmiy asosga ilmiy raddiyalari bor odamga maydon ochiq har doim. O'sha muxolifatning e'tiborini tortishlik uchun yozilgan jumlalar bor bu kunlarda. Botqa dini deb, diniy idorani, diniy idoraga tegishli imomlar faoliyatlari, har turli vaziyatlarni butun boshli botqa dini qilib yozilgan. Unday emas aslida. Aslida unday emas. O'sha botqa dini deb atalayotgan kalimalarning ichida matbuot ma'nosida eng boshida o'tirgan Nurulloh domlamizning o'zlari. Shar'iy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bunga javobgar hamma imomlar javobgar botqa dinning vakillari bo'lsa, hamma imomlarning tepasidagi mavzularga domlaning o'zlari ham javobgar bo'ladilar. Kitob diniy mezon asosidagi kitob emas. Kitob siyosiy mezon asosidagi kitob. U manfaatlimi, manfaatsizmi? Uni vaqt ko'rsatadi. Siyosiy ma'noda, siyosiy nuqtai nazardan qaraganda yutuqga erishadimi, yutuqqa erishmaydimi? U vaqt ko'rsatadi. Lekin shar'iy nuqtai nazardan mavhum holatda 5 ta, 10 ta, 50 ta odamni misol qilib ko'rsatib 5000lab, 50000lab odamlarni xatoga nisbat berish shariat man qilgan ishlardan. Shar'iy nuqtai nazardan noto'g'ri u narsalar.
cümlelerini doğru tutuş mümkündür, vakiyelikini doğru yazış mümkündür. Lekin undan ko'zlangan maqsadda butun boshli O'zbekistondagi diniy idora tizimini, imomlar pesh jamoasini faoliyatlarini butqa dini vakillari qilib ko'rsatishga, umumiy ong shunday shakllantirishlikka harakat qilish noto'g'ri, mutlaq noto'g'ri. 5000 ta imomni ichidan ajralib chiqib, o'zini alohida bularga qarshi qilib ko'rsatishga urinib, o'zi bu faoliyatni qilib Fazliddin. Hamma imomlarni shubhaga qo'yishlik, hamma imomlarni hadafga qo'yib qo'yishligi noto'g'ri. Noto'g'ri hadafga qo'yib musulmonlarga zarar, bir zararning ustiga yana bitta zarar olib kelishligi noto'g'ri shar'iy nuqtai nazardan. Yana misollardan tashabahat qulubuhum, qalblari bir-biriga o'xshash edi. Qalblar bir xil, adashish, zalolatga o'tgan odamlarning qalblaridagi maraz, qalblaridagi shaxsiy tushunchalar bir xil. Men ikkita institutni, uchta madrasani bitirgan ziyoli insonman. Men shaxsiy hayotimda ham bir odamni haqorat qilib, madaniyatsizlik qiladigan odam emasman. Lekin menga bitta odam haqorat qilsa, menga bitta odam noto'g'ri gaplarni gapirsa, kamchilik tomonimdan bittasi indamay ketolmayman. Bu kamchiligim meni. Bu kamchiligimni ba'zilar qabul qilolmasligi yoki ba'zilar nasihat qilishligi, bu men bu nasihatni o'zimga olishligim kerak, to'g'ri. Lekin men hech kimni hech qachon onasini fohishalikda ayblab, o'zini haromilikda to'satdan ayblagan odam emasman. Ayblamayman, bu gunohi kabira bu. Bekordan bekorga bir kishini hech qanaqa gap so'zsiz, to'g'ridan to'g'risan, haromisan deyishlik gunoh kabira bu. Lekin Mirrahmat meni zinodan bo'lgan valata zinoga o'xshaydi deganda, men unga aytganman, sen valata zinomisan deganman. Seni onang fohishami deganman. Nimaga sen meni bunaqa haqorat qilyapsan? Xayrulla Hamidov bilan bir joyda rasmga tushib qo'yganimizda bu valata zinoga o'xshaydi degan. İlk suhbatda shu gap. Men bu gapiga javob berganman keyin. Sen nima, onang fohishamisan, buzuqmi? O'ziga yozganman lichkasiga, ya'ni buni ommaga aytganim yo'q. Bu meni ommada, ommaning ichida meni valata zino deyapti. Men uni lichkasiga yozganman, o'ziga. Sen valata zinomisan sen? Seni onang fohishami meni shunaqa deyapsan deganman. O'zining gaplarini o'chirib tashab, o'sha tashabahat qulubuhum, shu o'tgan zalolatdagi odamlarning qalblaridagi holat shu. Onasini fohisha dedi meni onamni deb atrofiga yozib ko'rsatib, to'satdan meni hammani haqorat qilganda ko'rsatgan. Buni nech martalab aytdim, bu bunaqa bo'lgani yo'q, asli manaqa bo'lgan. Asli shu bo'lgan, men unga javob berganman. Yo'q, endi bugun nima bo'lyapti? Kim bo'lsa bu haqorat qilgan, haqorat qilishlikni boshlagan deb aybni to'nkashga menga yuklashga urinyapti. Bu Namangandagi shoir bor, xayolparas. Kim? Abdulaziz Muborak. Ulamolarni, ahli ilmlarni ustidan mag'zava og'darganda javob qaytarganimga alami ichida qolib ketgan poylar yuribdi hozir. Qatta qanaqa gap bo'lsa, ilintirar kimman, ustidan gapirar kimman deb. U ham aytyapti, haqorat qilyapsiz. Lekin shundoy yuqoriga tikilsa, haqoratni yuqoridagilar boshlab kelyapti o'zi aslida. Meni so'kyapti, din dushmani deyapti, falon narsa deyapti, piston narsa deyapti. Men ularga javob beryapman. Ha, sen shunaqasanki, shunaqa deb tushunyapsan. Kelin meni sen haqorat qilyapsan deyapti. Tashabahat qulubuhum. Qalblar o'xshagan bo'ladi. Hidoyatdagi insonlarning qalbidagi samimiyat ham o'xshaydi. Samimiy bir birodarni dunyoning nargi chekkasida ko'rib qolsangiz ham ko'ziga tikilib samimiyatini bilasiz. Chunki qalblar o'xshaydi. Lekin zalolatdagi odamlarning ham qalblari o'xshaydi bir-biriga. Hazrati Ali voqeasini avval aytgan edim. Hazrati Ali radhiyallohu anhu Muoviya, ya'ni u kishi Iroqda turib, Shomdagi muxolifatga qarshi urush qilganlarida, endi yengaman deb turgan paytlarida,
yengish arafasida ular tahkimga taklif qilishgan. Amr ibn As maslahat qilgan Muaviya radhiyallohu anhuga, Amr ibn As radhiyallohu anhuning maslahati bilan tahkimga kelishgan. Tahkim masalasiga o'sha Hazrat Ali radhiyallohu anhuga qarshi chiqqan xavorijlar avval rozi bo'lishgan. O'zlari aytishgan tahkim qila qolaylik deyishgan. Ya'ni bir odamni hukmga qo'yaylikda ikki tomon kelishsin, shu gapga kiraylik deyishgan. Va o'zlari tanlashgan Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ni Hazrat Ali tanlab shuni yuboraylik demaganlar. Tanlovda ham o'sha xavorijlar Abu Musa Ash'arini o'zlari tanlab tahkimga yuborishgan. Tahkimda Hazrat Ali tarafdorlari yutqazib qo'ygandan keyin la hukma illa lillah degan gapni xavorijlar gapirgan. Hukm Allohniki deyishgan. O'zlari tahkimga rozi bo'lib turib, o'zlari natijadan norozi bo'lib Hazrat Ali'ni kofir deyishgan. Hazrat Ibn Abbos radhiyallohu anhu borib o'sha 6000 ta xavorijga mavzuni tushuntirib, "Voy, noto'g'ri qilyapsizlar. Oyatga ko'ra tahkim mana bunday. Hukm ikkita er xotin ajrashganga hakam qilishlikka rozi bo'lgan Alloh taolo butun ummatni jamlashlikka rozi bo'lmaydimi?" tushuntirganlar. Tahkimdan maqsad oyatdan inkor qilish emas. Tahkimdan maqsad ummatni birlashtirish deganlarida rozi bo'lib to'g'ri tushunsa-da yana 2 kun o'tgandan keyin, 3 kun o'tgandan keyin Hazrat Aliga qalab "Ya kafir" deyishi o'rgan. "Ey kofir, la hukma illa lillah." Hazrat Ali'ni kofir deyishgan ilk qadamlarida. Tashabahat qulubuhum. Mana bitta bir musulmonni rahmatulloh qorakani mihrobdan turib, "Ey, men ro'molga qarshi emasman. Nima deganinglar bu? Necha yildan beri imonman, iymon masalasi bu. Ro'molga qarshi emasman" deb yozib yotibdi, gapirib yotibdi. Bu Abdurrohim ibn Muljim bor, bugungi ibn Muljim. Yoki bu Abdulhamid Fotih profilini ochib olgan troll. "Yo'q" deyapti, "yo'q. Sen" deyapti, "hijobga qarshisan." "Voy, qarshi emasman." "Yo'q, sen hijobga qarshi bo'lding. Seni pozitsiyang nima?" U Abdurrohim Shoshilar rahmatulloh domlani ginekolog domla deyapti. Ginekolog domla degan gapni tarqatganlar dahriylar axir. Musulmon qoidasini shar'iy nuqtai nazardan gapiryapti. "Har raddomda erkak kishi ishlamasin" deyapti. Nima degan u? Noto'g'rimi shu? Buni noto'g'ri degan dahriylar, buni noto'g'ri degan ozodlik radiosi. Hozir ham rahmatulloh domlaning ustidan iloji boricha mag'zava ag'darayotibdi. Tarafdorlari kim? Abdurrohim Shoshilar. Birlashamizmi? Ha, birlashamiz. Qayerda birlashamiz? Ilm atrofida birlashamizmi yoki Abdurrohim Shoshi asl dadasining ismi Abdurrahmon ibn Muljimlar atrofida birlashaylikmi? Ali radhiyallohu anhu davrlari 5 yil xilofatda ushlaganlar, 5 yil. 5 yil ichida islom ummatining futuhotlari to'xtab qolgan. Islom ummati fath qilmay qo'ygan. Hazrat Umar davrlaridagi fath, Usmon radhiyallohu anhu davrlaridagi fath Umar Ali'ning davrlarida to'xtab qolgan. Nima uchun? Abdurrohim Shoshilar sababidan. Islom ummatining ichida islom ummatiga muammo, islom ummatining xatosini qidirib, bir-birining tirnog'ining ostidan kir qidiraverish oqibatida Hazrat Aliga yo'l berishmagan. Majbur bo'lganlar ular bilan majbur ya'ni muomala qilishlikka. Oxirgi payg'ambar alayhi salatu vasallamning bashoratlari bor o'zi. Hazrat Ali radhiyallohu anhuga aytganlar: "Insoniyat tarixida eng badbaxt odam kim?" deganda Aqirun Naqa deganlar. Ya'ni Solih alayhi salatu vasallamning tuyalarini so'ygan odam eng badbaxt odam edi. So'ygan tuyani, mo'jiza tuyani. Ikkinchisi kim deganda Hazrat Ali "Alloh va rasuluhu a'lam" deganlar. Alloh rasuli biladi. Deganda Rasululloh "Qotiluk" deganlar. Seni qatl qiladigan odam. Eng badbaxt odam. Hazrat Ali'ga
qilich ko'tarib inil hukmu illa lillah deb Hazrati Ali to'g'ri tushuntirsa ham tushunishni istamasdan shaxsiy adovati, shaxsiy g'arazi bilan Hazrati Ali'ni qatl qilgan, shahid qilgan badbah Abdurahim Shoshi qo'shtirno ichidagi Hazrati Ali'ni qatl qilgan Abdurahim Shoshi eng badbah odam deb payg'ambar alayhissalotu vasallam bashorat berganlar. Ogohlantirganlar. Men Abdurahim Shoshi deb atalib aytayapman. Kimga buning manfaati tegdi musulmonlardan? Kimga manfaati tegdi? Noma'lum. Chunki kimligi noma'lum uni. Erkak masligi aniq, ya'ni rujulati yo'q odamlar. Erkak emas. Lekin faqat musulmonlarga zarar beryapti. Musulmonlarning obro'si, irzi qoni bilan bir xil. Ya'ni obro'sini to'kish uchun, musulmonning obro'sini to'kish uchun uning gapini dahriylarga qarshi raddiya sifatida aytgan gapini kesib olib, musulmonga qarshi gapirgan qilib ikkita musulmonni urushtirish uchun montaj qilgan odam Abdurahmon ibn Muljim bilan bir xil qatl qilyapti. Biz meni qatl qilyapti. Nima sababdan buni qilding? Shariatda qanaqa maqsad, shar'iy qanaqa asosing bor? Javob yo'q. Davom ettiryapti yana. Ular haqorat qilib tanqid qilsa, dinsiz idora desa, butun boshli idorani kofirga chiqarsa, shayx hazratlarini hayzdan boshqa narsa bilmaydi bu deb haqorat qilsa mir rahmatga o'xshab. Kitoblari faqat hayzdan iborat desa. Ularga mumkin ekanda men shar'iy dalil bilan ad-dararu la yuzalu bimislihi qoidasi bilan Nurulloh Muhammad Rolxon hafizahulloh Fazliddin Parpiyev hafizahullohlarning qilgan ishlarini ilmiy asosda tanqid qilsam meniki haqorat deb talqin qilinar ekan. Tashabahat qulubuhum. Ayni zalolatni egalari mana shunaqa bo'ladi. Hazrati Ali'ni ey kofir deyishdi. Ey kofir, to'g'ridan to'g'ri. İlk musulmon bo'lganlardan, peshqadam zotlardan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning oilalarida katta bo'lgan zot. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tarbiyalarini olgan zot. U zotning karimalariga er bo'lgan zot. Jannatning rayhonlari bo'lgan Imom Hasan, Imom Husayinning dadasi bo'lgan zot. Tiriklik chog'ida jannati ekanligi bashorat qilingan zot. Sen menga Musa Horuni kabi bo'lishlikni qabul qilmaysanmi degan maqtovga sazovor bo'lgan zot. Nabi sallallohu alayhi va sallamning Ahli Bayt ahllarini davomchisi bo'lgan zotni ey kofir deyishdi. Uylarining oldida masjidga yaqin edi uylari Kufada. Uylarining oldiga ikki sah bo'lib xavorijlar turib olishardi. Masjidga chiqib ketyapsalar ey kofir, la hukma illa lillah. Ey kofir, inil hukmu illa lillah deb o'tirishardi. Facebookda o'tirib olib turib, "Hey murtad, hey kofir" deb yozayotganlar bor-ku. Mana shular bir xil shularning dadalari edi Hazrat Aliga nisbatan shu haqoratni qilayotganlar. Tashabahat qulubuhum, bir xil qalblar. Qalblar o'xshaydi, zalolat qalblari bilan hidoyatda bo'lgan qalblar o'xshaydi bir-biriga. Ya'ni hidoyatdagi jamoat qalblar bir-biriga o'xshaganidek, zalolatdagi qalblar ham o'zaro bir-birlariga o'xshaydi. Ali radhiyallohu anhu iroqliklarga juda qattiq eng og'ir gaplar bilan
davatlar qilganlar. Ya'ni sulh masalasi, tahkim voqiyasi muammosidan keyin xavorijlarning o'rtasida katta-katta muammolar chiqib ketgandan keyin xavorijlarni bosti-bosti qilib, ularni o'rniga o'tkazib qo'ygandan keyin Shomga borib ishni davom ettirish, xilofatni qabul qildirishlik uchun Iroq xalqiga da'vat qilganlarda iroqliklar orqaga tashlashgan. Bularda ham xavorijlarning qo'li bor deydi ulamolar. Orqaga tashlashgan, shunda qattiq gapirganlar. Xutbalari bor, xutbalarida hozir agar o'sha gapni men gapirsam, meni gapimni haqorat deb talqin qilyapti-yu bular. Abdurahim Shoshiylar, Hazrati Ali o'sha jumlalarni ishlatganlar. Erkak misallar deganlar, erkak misallar, xotinchalish mas misallar degan ma'noni gapirganlar. Ha, biz borib ular bilan urushmasak, ularni borib xilofatga birlashtirmasak, qanaqa biz Allohning huzurida javob beramiz? Eng qattiq gaplardan gaplar gapirganlar. Lekin ergashmagan shomliklar. Ana shundan keyin Hazrat Ali bilganlarki, endi bo'ldi. Yetib keldim shekilli. Chunki Rasulullohning bashoratlari bor edi. Seni o'ldirishadi. Buni deb boshlarini ko'rsatib, qoni buni bo'yaydi degandilar. Ya'ni boshga uriladi, undan oqib tushgan qon soqolingni bo'yaydi degandilar. Hazrat Ali juda ko'p o'rinlarda buni atrofidagilarga aytib yurardilar. Men Rasulullohdan eshitganman. Aniq eshitganman, buning qoni buni bo'yaydi derdilar. Va bu hodisa, men Alloh nasib qilsa, tarix mavzulariga alohida to'xtalmoqchiman. Duo qilib turinglar. Ashara-i Mubashshara'dan balki boshlaymiz. 10 ta bashorat qilingan sahobaning tarixidan boshlab inshaalloh sahobalarning tarixini gaplashish rejamiz bor. O'sha joylarni to'xtalib o'tamiz. Hazrati Alining hodisalari, Hazrati Usmonning voqealari. Biz parchalanmaganmiz. Yana bir aytib qo'yay. Bizning musulmon ummati ahli sunna val jamoa o'laroq birmiz haliyam. Bizni menga ergashishinglar kerak degan ichimizdan chiqayotgan Abdurahim Shoshiylar, Mirrahmatlar, bu shu toifalar ularga ergashmaslik ergashishimizni talab qilishyapti ular aslida. Ularga ergashishimiz kerak. Shvetsiyada yurgan bu Abutov degani bor edi. Nimaga Hazrat kitob yozaveradi? Biz ham yozsak bo'lmaydimi deb. Gapni qarang, yozsang bo'ladi, yoz. Yoz, ummatni ergashtir. Maydonni to'ldir, ko'raylik, ergashaylik senga. Qo'lingdan hech narsa ish kelmaydi, lekin islom ummati ergashayotgan odamlarni haqorat qilish bilan mashg'ulsan. Shomga yaqin bo'lib qoldi, bir kichikroq, men shu tashabahat qulubuhum ma'nosida xavorijlarning din ichida turib hasad bilan musulmonlarga zarar berayotganlarning bittasini faoliyatiga oydinlik kiritib ketayin. Bir birodarimiz bor edilar, O'ktam Qodirov degan, profillari hozir o'chgan, sababi u kishiga tahdid bo'lgan, ya'ni u kishi Rusiy mamlakatlardan qaytib kelganlarida Qo'qonda Rustam profili bilan bittasi chaqirgan. 3000 kvadrat joy bor, tomni yopish kerak, shunga keling, zakaz oling degan ma'noda. U kishi kelsa, mashinasiga kishi o'tkizib olib, aylantir yurgan u yoq bu yoqqa aylantirganda keyin men degan erkinman degan. Har joyga borib urgan u bechorani. Katta odam u. Urib profilini olib qo'yib, uning profilidan meni haqorat qildirib postlarni qo'ydirgan. O'zini olib borib suvga tushirib, suratlarga olib sharmanda qilaman qilgan. Hozir u bechara O'ktam Qodir birodarimiz menimcha buni ustidan shikoyat qilyapti shekilli. Hasad bu qilgan ishidan na diniga, na dunyosiga manfaat bo'lmasdan bu ishga nima uni undagan desangiz, hasaddan boshqa narsa yo'q. Men boshqa narsa ko'rmayapman.
erkin shu ishni qilgan erkin. O'sha 20 ga yaqin profil, 50 ga yaqin profil ochib olib, musulmonlarni unisini bunga, bunisini unga urushtirib yurgan hasadgo'y qilgan ishiga natija ola olmasdan endi bizga ixlos qilib bor, biz haqimizda biroz simpatiyasi bor odamlarni oborib, xuddi o'sha Abdurahmon ibn Muljimning harakatini qilgan. Musulmonni urgan. Hozir shu mana shu kecha 2 kun 3 kundagi bo'layotgan ish hodisa. Alloh taolo uni jazosini bersin. Haq subhanahu va taolo zolimga kifoya qilsin. Mazlumni haqqini inshaalloh olib bersin. Ya'ni bu nima uchun men bu misolni aytayapman? Tashabahat qulubuhum. Tarixda islom ummatiga qarshi islomning ichidan chiqib jaholati bilan musulmonlarga zarar yetkazganlarning asosiy shaxslari mana shunaqa faoliyatlar bilan shug'ullangan. Xo'p, shomga ozon aytib qoldi. Astimomda edik. Alloh subhanahu va taolo yo'llarimizni o'ziga olib boradigan hidoyatida bardavom yo'llardan qilsin. Qilayotgan ishlarimizga manfaatlar bersin. Yangi rejadagi ishlarimizni boshlashimiz, harakat qilishimiz kerak. Shu joyda yana Mubashshir domlamiz haqida ham turli xil gap fikrlarni aytib yotishibdi. Birlashlik haqida qo'ygan maqolalari 100% islom ummatining tashvishi uchun qilingan ish. Biz doim Mubashshir domlamizni ustoz sifatida e'tiborga olamiz. U kishi bilan bizni o'rtamizdagi do'stlik, birodarlik, iymoniy yaqinlikni orasiga har xil narsani solishga urinayotgan ham shu erkin edi. Erkin, bu mir rahmatlar shunaqa ishlar bilan shug'ullanadi. Boshqa odamlar bor. Ya'ni bular ozchilik. Biz ularda birlashmaymiz. Ular bizga birlashsa, alhamdulillah, birlashmasa ahli bid'at xohlagan toshini tersin deymiz. Haq subhanahu va taolo bizlarni ahli sunna val jamoaning manhajida o'zi birlashtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.